Hammalarga assalomu alaykum. Bilaman, meni kimligim sizlarga qiziq emas. Yana bugun nima bilan bizni hayron qoldirar ekan deb o'ylayotgan bo'lsak. Juma kuni edi. Masjidga juma namozi uchun shoshilayotgandim. Chirchiq shahrida istiqomat qiluvchi barcha fuqarolar bilishadi, Chirchiq jome masjidining to'g'risida kichik bir anhor bor va u yerda yosh-yosh yigitlar mashina yuvib kun kechiradi. Mashinamni shu yerda to'xtatdim. Yonimga chamamda 8-9 yoshli bolakay keldi. Amaki, mashinangizni yuvib beraymi? Amaki, axir yoshim endigina 21 yoshda bo'lsa, qanaqasiga men unga amaki bo'laman dedim. Yo'q, rahmat bolakay. Mashinam toza, hozircha bunga ehtiyojim yo'q deb kulib qo'ydim. Rozi bo'lavering, men ko'p pul so'ramayman. Berganingizni berasiz, rozi bo'lib bersangiz bo'ldi dedim. Hayron bo'ldim. Nima uchun mashina yuvayapsan bu yerda? Shunchaki ishlamoqchiman, biroz pul topmoqchiman dedi. Ha, tushunarli. Kela qol, men senga pul beraman deb qo'limni sonchagimga solgandim. U jahl bilan men tilanchi emasman. Men sizdan sadaqa so'rayotganim yo'q. Mashinangizni yuvdirsangiz, yuvib beraman. Uning jasoratidan, jur'atidan men biroz hayron qoldim. Ha, mayli, mashinam balonlarini yuvib bera qol dedim. U xursand bo'ldi. Darhol yugurib chelak va lattalarni olib keldi. Men masjidga shoshilayotgandim. Soat 1 da peshin boshlanardi. Adashmasam soat 12 dan 50 daqiqa o'tgandi. Kechirasan bolakay, iltimos, shunchaki mashinam oynalarini yuvib bera qolgin, bo'ldi dedim. Ha, xo'p bo'ladi. Faqat bu latta bilan emas, men bu latta bilan mashina g'ildiraklarini yuvaman. Hozir oynangizni artsam, oynangiz qirilishi mumkin dedi. Yuzimga biroz issiqqina bir tabassum yugurdi. U mashina oynalarini yuvayotgan choq uni suhbatga chaqirdim. Nima uchun bu yerda ishlaysan? Yoshim 9 da, odam bizni allaqachon tashlab ketgan, boshqa xotin olib. Tushunaman har holda erkakchilik. Yo, Xizr, tushunaman har holda erkakchilik. Ochig'ini aytsam, bolaning fikrlash doirasi yuqoriligidan men biroz hayratda qoldim. Tushunaman, erkakchilik deganiga nisbatan men hech qanday bir mos javob ham, bahona ham topib bera olmadim. Chunki meni o'zim ham ko'p bora ko'rganman. Biroz pul topib, nafsiga qul bo'lgan, ishrat xohlab qolgan insonlar. Bo'g'zimga bir narsa tiqildi, ammo indamadim. Onam hozir betob kasallar. Ularni davolash uchun menga ko'pdan ko'p pul kerak. Maktabda o'qimaysanmi? Albatta o'qiyman. Axir kelajakda katta inson bo'lishim kerak-ku. Ertalab tushlikgacha maktabda o'qiyman. Undan so'ng kechqurungi soat 8-9 gacha shu yerda mashina yuvib, biroz pul topaman. Ishlab topgan pulimga esa onamga dorilarni sotib olaman. Bundan tashqari uyda yeb ichish uchun ham biron bir urg'u narsa kerak. Shuning uchun ishlashim kerak. Har holda men uyning erkagiman. Ushbu bolakayni ko'rib, mening yoshligim esimga tushdi. To'g'ri, menda sharoit haligi bolakaydaqa og'ir bo'lmagan, ammo maqsadimiz bir edi. Men haligi yigitning matonatiga, vaziyatni to'g'ri baholay olishiga tan berdim. Chunki har kuni ertalab ishga ketayotganimda yo'lda yosh-yosh maktab o'quvchilarini ko'raman. Qo'pol bo'lsa-da aytishimiz lozim. Hozirda maktab o'quvchilarining deyarli 60% ko'chadagi o'yin qaroqlikka berilib ketishgan bolakaylar. Ammo mana bu yigitda haqiqiy bir jasorat bilinib turardi. Unga qarab turib biroz xayolga ko'milib ketdim. U bir narsalarni gapirardi, ammo birontasini men eshitmasdim. Unga faqat tikilib turardim. Hey, hey amaki, mashinangizni bo'ldim. Ko'zdan kechiring, agar biron bir kamchiligi bo'lsa, men qaytadan yuvib beraman. Agar kamchiligi bo'lmasa, rozi bo'lganingizni bering. Ha, xo'p, tushundim seni. Qancha beray? Savdolashmayman, berganingizni beravering. Xo'p, odatda necha pulga mashina yuvasan? Odatda bitta mashinani 5000 so'mga yuvaman. Ha, tushunarli. Men senga 20000 so'm. Nima? Men tilanchi emasman, men sizdan sadaqa so'ramayapman dedim-ku. Nimaga barchangiz shunday qilaverasizlar deya darg'azab bo'ldi. Uning o'shqirishidan men to'g'risi cho'chib ketdim. Ha, xo'p, kechirasan. Mana, hech bo'lmasa 10000 so'mini olgin. U biroz menga tikilib turdi va olib ko'pdan ko'p rahmat aytdi. Soatga qaradim, birdan 20 daqiqa o'tgandi. Ammo men juma namoziga kech qolganimga achinmasdim. Hayot menga kecha kim ekanligimni, bugun esa kim bo'lganimni, orada qanchalik katta bir masofani, katta bir qiyinchiliklarni bosib o'tganimni yana bir bor menga eslatgandi.
Men bugun yaratgan egamdan haligi yigitga kuch-quvvat berishini emas, uning xasta onasiga sog'lik-salomatlik va uzoq umr berishini tiladim. Shunday bir mard erkakni dunyoga keltirib tarbiyalagan uchun. E'tiboringiz uchun katta rahmat.